Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Ma'mur Orziqulov. Bugungi ko'rsatuv videoyimiz yana 3 ta Kanada saytlari haqida bo'ladi. Ikkitasi universalniy sayt, xalqaro saytlardan biri bo'ladi va bittasi agar Kanadada bo'lsangiz, Kanadaga bo'lgan bo'lsa, Kanadada ishlash huquqiga ega bo'lgan bo'lsangiz iş topsangiz bo'ladi. Va mana bu yerdan o'zbekchaga o'girganmiz. Va mana bu yerdan biz boshida nimani ko'ramiz. Xo'sh, videoni boshlaymiz. Sizlar bilan Orziq Qulov Ma'mur. Birinchi saytimiz monster.k. Ro'yxatdan o'tish degan joyi bor va ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Agar Rossiya bo'lsangiz VPN'ni foydalanishingiz kerak, monster.kk ga VPN kerak bo'ladi. Agar boshqa joyga bo'lsangiz, VPN siz ishlatishingiz mumkin. Ha, ro'yxatdan o'tishni bosib ko'ramiz. Agar manda ro'yxatga o'tishga kirmasa, siz urinib ko'ring telefondan yoki internet yoki sanksiya bo'lmagan mamlakatga bo'lsangiz kirishi mumkin. Menga ham hisobga bitdi. Oradan ko'rib turganingizdek reset ishlayapti, shuning uchun shunday deb aytdim. Xo'sh, hisobingizni bormi kirish hisobingiz bo'lsa, mana shu yerdan kirib kirsangiz bo'ladi yoki mana bu yerdan hisob yaratish degan joyda yoki iPhone iCloud'ingiz bo'lsa yoki Google'ingiz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz yoki Facebook orqali ham ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Bosasiz, Google'da bossangiz, masalan, o'zingizning akkauntingiz chiqadi va o'sha akkaunt tanlab ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Xo'sh, men ko'rsatmayman. Shuning uchun izimizga qaytamiz. Xo'sh, nazar tugmasini bosamiz va birinchi ko'rib turganingizdek, birinchisi mana ish topish, ish haqqi vositalari, karyera bo'yicha maslahat, yordamni davom etish, rezyumeni yuklash, rezyumingizni shu yerga yuklasangiz bo'ladi va reklamalar bor. Bu yerda ish beruvchilar uchun xo'sh, bu monster.kk bundan oldin monster mana shu haqda, shu sayt haqida bo'lgandi, faqat u Britaniyani, Angliyani monster.uk edi. Bu bunisi k. Xo'sh, bu Kanadani o'zini ishlarini qidiramiz. Shuning uchun maybaldan reklamalarim bor shu sohaga agar ega bo'lsangiz, shu sohalarni bossangiz, shu sohalarni ildadan ish qidirishingiz mumkin. Xo'sh, mendan maslahat beruvchilar maslahatlarni beradi yoki maslahat yozilgan bo'ladi, o'shalarga kirib o'qishingiz mumkin va telefonlaringizga yuklab olishingiz mumkin va buni pastdan turgan har xil ishlarni, mashhur ish qidirish, masalan, bosib turib bundan viloyatlar qaysi, masalan, shahar, mashhur shaharlardan birontasini tanlab qidirsangiz ham bo'ladi yoki mana bundan ish toifasini topib bironta lavozimni qidirib, masalan, qurilishni bosib turib qurilishni bosgandan keyin gapim esimdan chiqib ketib qolsa xafa bo'lmaysiz. Men video olishga man tayyorlanmayman. Birdan video olaman, o'ynaya qarab tayyorlanmayman va ko'p man ishlaganim uchun 1-2-3 kun video olmasangiz xuddi birinchi marta video olayotgandek esingizdan chiqib qoladi yoki hayajon bosadi. Xo'sh, ko'rib turganingizda mana bu yerdan eng yaxshi ish beruvchilar e'tiboriga tushishingiz uchun rezyumingizni yuboring deyapti. Rezyumingizni yuborsangiz, bepul hisob yaratsangiz, mana bu yerdan ishga bossangiz
maşadan çıkardı. Hoş. Mesela sanat rassamı, sanat rassamı. Tez müracaat kılın. Maşadan tez müracaat kılın ki bassanız. Eğer rezminizini yükleyen bilseniz, hesabınız bilse. Buradan arıza verişiniz mümkün. Hoş. Kuruluş başlığı bassanız. Görgeniz değil mi? Buradan iş ilanı to'liq holda chiqdi. Nimaga murojaat degan tugmani bosishimiz mumkin. Agar ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz, aytganimdek, xo'sh, mana bu manzil, ma'lumotlar, hamma ma'lumotlarni o'qib ko'rib, o'zingizga yoqqan ishni topishingiz mumkin yoki sizga ma'qul kelsa, arizangizni yuborsangiz bo'ladi. Xo'sh. Tushuntira oldim degan umiddaman hozir. Bunu okuduğumca köy vakit ederdi. Videomuz çözülüp giderdi. Çünkü ben köyünce okumayayım. Hoş. Bana verilen kadro bölüm var. Ben işte mesela işte gez çayı yazıp durup. Bana verilen manzeli yazıp kadro düğmesini bassayınız. Kadro düğmesini bassayınız. Top işiniz mümkün. Bu birinci saytımız. Master.kabul'de. Ve ikinci yana mashhur saytlardan birini ko'rsatib o'taman. iluta.k. Xo'sh, bu saytni boshida nima ko'ramiz? Lavozim nomini yoki kalit so'zlarni terishingiz kerak yoki shahar viloyatlarini terishingiz kerak. Ish beruvchilar uchun yangi ish qidiruv iş beruvchilarini qidiring deyapti. Mana qidiringni bosamiz. Mana xizmat ko'rsatish shartlari haqida ko'rib chiqishingiz mumkin. Mana bu yerdan tanlangan g'oliblar. Xo'sh. Kanadaga eng yaxshi kichik va o'rta ish beruvchilar. Ama ben köp turganizdek, shuncha anavlari bor. Nima desam, hamkorlar bor, saytni hamkorlari, kompaniyalar bor. Masalan, mana shu yerdan har xil ish beruvchilar, xilma-xil ish beruvchilarni to'p bosib turib, shunga kirsangiz ham bo'ladi. Köp turganizdek, bu mana bunday, mana shu kompaniyalarda kampanyalar chiqadi. Ish yozuvini mana ko'rsatganimdek bironta o'zingizga yoqqan ish kampanyalar yoki bironta anavini bossangiz yozuvni o'sha lavozimlar bo'yicha mana shu yerdan kampanyalarni ish chiqadi. Xo'sh. Mana bunday chiqqandan keyin o'zingizga bironta hech degan kompaniyaga kiramiz. Mana bu ustiga qarasangiz o'zi ma'lumotlar ko'rsatilgan bo'ladi. Xo'sh, batarit. Xo'sh, biz mana bu yerdan VPN'ni o'chirib qo'yamiz. Bir xil saytlar bilan VPNsiz ishlaydi, shuning uchun VPN'ni o'chirishga to'g'ri keladi. Xo'sh, nazarda bo'lsamiz. Yana qaytadan kiramiz. Ko'rganingizdek, tez ishlab ketdi. Bu sayt VPN'siz ishlagani uchun mana uydan top 100 ta deyapti. 100 ta top ish topishingiz mumkin. Yosh, turli xil xillik, yashil. Xo'sh. Shu yerdan masalan tanlagandan keyin kompaniyani tanlaganingizdan keyin har xil o'zini bu sayt hasak ko'plab kompaniyalarni saytlaridan joylashtirilgan va siz xohlagan kompaniyangizni
saytlarga, web saytlarga kirib ish topishingiz mumkin. Ish muhiti. Xo'sh, ma'lumotlarni o'qib ko'rasiz yoki ish xo'sh. Ko'proq o'qing deyaptimi? Ba'zan ko'proq o'qingni bosishingiz ham mumkin. Ramazon'dan okup görüp çapta bana görseniz en mühimlerini gözetip koyup da okuyunuz ve size yoksa müracaat kılışınız mümkün. Çünkü yoksa döküp iş sayıları ya da iş kampanyaları var. Oxlaganingizga kirib, masalan ish topish deb yozib qo'yibdi. HLT dega barcha ishlarni qidiring. Ish nomi yoki shahar yoki viloyat. Agar ish toping degan bossangiz, ishga kirasiz. Yuqoriga chiqamiz. Nazar tümüne basamak. İkinci saytımız 50'de taçka kabı oldu. Hoş. Şimdi üçüncü sayt kutamız. Üçüncü saytımız jobom.com. Shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Siz bu yerdan ish topmoqchi bo'lsangiz, inglizcha yoki fransuzchani bilishingiz kerak. Va Kanadada ish uchun ruxsatnomangiz bo'lishi kerak yoki Kanadada yashashingiz kerak. Mayda ko'rgansizdek, nomzod hududi kirish ro'yxatdan o'tishdi. Ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Xo'sh. Mayda ishlar degan joyi bor, maslahatlari bor. Mayda ish nomini yozib yoki shaharni tanlab qidiruv tugmasini bossangiz ishlar chiqadi. Xo'sh, pastdan kampanyalar va pastga yana har xil shaharlar va ma'lumotlar joylashtirilgan. Masalan, amaliyot, yozgi ish bo'lsangiz xo'sh, yozgi ish. Mesela chapda bunda xohlagan ish turini tanlashingiz mumkin. Bu nastroykalarni qilishingiz mumkin. Masalan, nimalardan shaharlarni tanlab, xo'sh, joylashuv bo'yicha masalan har xil shaharlarni tanlab yoki ish turlarini tanlab, ko'rsatilganda mana til bo'yicha deyapti, ingliz yoki fransuz deyapti. Oshpaz degan bo'lsangiz. Xo'sh. Mana ikkinchidan oldin qo'yilgan. Kirganingizdan keyin pastga tushib yoki ishni o'qib ko'rasiz yoki agar ishni o'qimoqchi bo'lmasangiz pastga tushasiz. Mana bu yerdan asosiysini o'qib ko'rasiz. Ish tili ingliz tili deb yozib qo'yibdi. Agar ingliz tilini bilmasangiz nazat qilib chiqib ketasiz. Boshida aytganimdek bu sayt ko'pincha ingliz tili yoki fransuz tilini talab qiladi va Kanadada yashash huquqiga ega bo'lishingiz kerak.
rahbarga omadingiz kelsa, bironta ish chiqib qolsa, agar ingliz tili yoki yashash huquqini so'ramasa, ish topishingiz mumkin. Bu üçüncü saytımız bo'ldi. Jobom.com. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan ma'mur orzu qilib qo'ydim. Like va podpiska bosishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.